Mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz? Keling tushib eda qoling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mashinangiz zo'r ekan, nima ish qilasiz endi? Syomka orqali shunaqa yuribmiz. Toshkent menejment va iqtisodiyot institutida. Частный institut. Turmush o'rtog'ingiz oddiy hol oiladan bo'lsa ham turmushga chiqarmaydingiz. 2 yil oldin hech nima bo'lmaganda chiqardim. Hozir endi o'zim ishlab pul topib nimadirga erishganman, o'shaning uchun yonimda mendan ham kattaroq, kuchliroq inson xohlagan bo'lardim. Hayotga tayyorman. Birinchi mashinangiz qaysi mashina bo'lgan? Oyimning jantrasi. Hozirgi o'zingiz yoshingiz qizlarga nima maslahat berasiz? Qizlar erga tegishga shoshilmanglar deyman. Nimaga? Bilmadim, endi bizani oilada endi unaqa strogiy emas-da, tipa erga tegish kerak, unaqa narsa yo'q, svoboda berilgan. Turmushga chiqsangiz, qaynona bilan yashaysizmi yo'qsa alohida yashaysizmi? Yashuraman. Yomonligi yo'q, ularni endi ular ham ota-onam bo'ladi-yu, men Xizmat qilaman deyapsiz-da. To'g'ri, bolalaringizga qarab beradilar. Ha, voy, dalishingni o'ynash kerak, qizlarjonlar. Ota-ona rozi, Xudo rozi. Rahmat kattakon. Sizga ham rahmat kattakon.